Uşa transformator diyem tezroq hidoyat degan vallomat faqat byurokratiyani biladi, boshqa hech bolan bilmaydi. Ti получил моё поручение? А я 3 ay qilib chaqsam. 3 ay chaqsam yana. Bo'lmasa menga sizga o'xshagan bosh vazir umuman kerak emas. İkinci menga bitta savolga javob bering. Mana Ustransgazni pulini janob Sultanov endi hamma yerini tozalab berdik. Qaysi davlatda Ustransgaz bunday ahvolda? Hiç qaysi davlat chopib. Axir siz shu davlatni vakiliksiz, bosh vazir o'rinbosari. Siz shu necha yildan shu sohani egasisiz? Nimaga shu pulini joyiga qo'ymaysizlar? Nima uchun shu Mahmudovni siz o'zingiz tavsiya qildingiz? Biz qo'ydik, mana u o'g'irlik qildi, bittasi turmada yotdi, vagaf degan narsa. Undan keyin Mahmudov keldi, hech bola qilmadi. Qani, nima? Qancha siz mana shuni tayiga tushib, debitorni qachon joyiga qo'yasiz? Qancha mana hamma bosh vazir o'rinbosariga shu savol. Qancha nidayumkani qo'yasizlar? Qancha debitorni joyiga qo'yib, menga investitsiya kirgizasizlar? Bo'lmasa menga sizga o'xshagan bosh vazir umuman kerak emas. Смотрели. Сколько денег до конца года у Трансгаза, вот ты как руководитель, только подумай, скажи, поставишь на казну государства. Сколько денег возвратишь? Саака Дмитриевич, при той системе, которую мы сейчас наладим и отрабатываем в Ташкенте, в Ташкенте... Слушай, я тебе вопрос задаю, ты можешь отвечать? Нет, профессионально. Я понял, что это. Говори, не надо мне твои эти все. Тот мне говорит всякие небылицы, ты мне говоришь, вы вообще способны работать или нет? Вот это на вопрос. Скажи, сколько денег поставишь, вот так. Чего ты сюда пришел? Я тебе это государственные деньги спрашиваю, не твои и не мои. До конца года, что как понимаешь, 90% собираемости мы обеспечим. Алишер Сайдабасович, я тебя очень уважаю. Вот я милиции, почему вот это, мы поменяли министра тоже. Вот когда мне говорят проценты, знаешь, это хуянат был. От какого процента 90% ты обеспечишь? От 3 рубля или от 100 миллиардов долларов? Ты мне говори, зачем ты мне такие вещи говоришь? Что, я с учителя пришел в школу, что ли, сюда? Mana G'ulomjon Inomovich, savolga javob berish. Mana eng maqtagan rahbaringiz. Тебе не стыдно? Тебе же сказали подготовиться. Вы все привыкли, на ура-ура пройдет совещание. Не пройдет на ура-ура. Если не можешь управлять, скажи, что я не смогу. Такой балласт попал. Мы же тебе джилияшни отлярнок елдыку. Что ты технар, понимающий человек. Пастагиш ты бляды да в шуртан нефтегазы джой-джой хойган адам да вапкелдык. А? Я думал, что ты подготовишься. Нефтегаз умом не готов. Ты совершенно не готов. Вот я тебе объявляю выговор и даю 6 месяцев. Чтоб ты с Устрангазом, со всем населением поставили, всех своих собери, вот этот выговор донеси до всех. Алишер Сайдабасович, ты понял, да? Есть. Ибрагимов, Нормат Садуллаевич, Иштан Алыш Таклив Хуламан, Уртах Ибрагимовке, Гулам Джан, деген, Гулам Инамычке, 15 күн дейчиле рахбар болып, адам топас. Шындыңыз ми ом? Да. Иштан Алыш. Bartur Cengi. Uz nefti mahsulatları da rahbariyem, Sultanım Bahtiyar Sabırcanov'a işten alış. Bunu nege 15 gün içinde bu adam hammana sanık sop kitap kısa ki ben uzun eytemenle bakmış. Hazır, bunu nege adam tapış gerek. Şimdi, şuna kan, sop kitapta bırakkan adam. Ne geçseniz, bu adam bana hazırım. Hala düşünmeyip ki, devletke hangi zarar yetkisi yaptı bu adam. Zarar. Sultanım, şunun mu? Ben sana hiç mat etken ben. Sen sıllık bulup kaçan geçin yürüşün mü? Kaçan geçin yürüşün mü sıllık bulup? Hemen gözünde arabayı tarttın dedim. Onun için ben 3 saat deklat kıldım. Ne tergeli kime geldin? Ne insan? O
xulosa qilaman. Nima? Xulosa qilaman chunki. Nima xulosa? Xulosa boshqa yerda qilasan. Biz o'zimiz xulosa qilamiz, tur joyingda. Nechi marta sizga aytilgan, ey janob o'zi qolib, standartni ichiga kiring, kiring. Bir ahmoqni olib kelib o'tkizib qo'ydingiz. Qip qizil o'g'ri odamni olib kelib o'tkizib qo'ydingiz. Haqiqatan shunaqa shovqat, mana yuribdi hali, pasporti sizda-ya? Men bilaman uni nima qanday qilib joy-joyga qo'yishligini. Shuning uchun Iminovni ishdan olish taklif va mana shu taklifni bir 15 kun ichida yangi shu hozirgi zamonni tushungan va soat oligisi bor. I Ulug'bek Ubaydullayevichga men mana sizga ogohlantirib xayrsam bermoqchiman nima uchun. Mana o'zingiz tasavvur qiling. Oldingi kompleks bilan sizning kompleksingizning hajmi qanday kichkina, to'g'rimi? Lekin siz ham bosh vazir o'rinbosarisiz. Siz ham kabinetda o'tiribsiz, majlisda o'tirasiz chiroyli bo'lib hammalaring. Aravani tortish bo'yicha hech kim avtoprom dabdala bo'lgan. Bironta sohada o'zgarish yo'q. Shuning uchun Ulug'bek Ubaydullayevich, siz yosh rahbar bo'lib qolib, bu lavozimni buni qadriga yetmayapsizsak to'g'ri bo'ladi. Qadri degani odamlarni bu juda katta ehtiyoji. Sizning katta-katta sohalaringizda agar avtomobillarni Rossiyaga bo'lmasa, Ukrainaga sotish kerak, Ukrainaga bo'lmasa, kechirasiz, men sizni nima uchun Pokistonga yuboryapman ertaga ham. Borib shularni otang yaxshi, onang yaxshi deb mashinani olib borish kerak yerga. To'ldirish kerak. Har bir mashina u ishchi joy, har bir mashina sotilgan valyuta u. Nimaga o'zingizni qiynamaysiz? Sizda hamma vakolat bor. Bironta odamni men ko'rmayman, o'zlaringni yondirganlaringni. A u o'sha bizni transformator butun O'rta Osiyoga sotilardi bir paytlarda. A uni hozir mavqeyini shunday qilsa bo'ladi. O'rtoqlaringiz bor Koreyada, Xitoyda, likkinlab davlat chirklariga borib kelasizlar hammasaring. Bizga o'xshab arnasaga bormagan kishilar, faqat davlatma davlat yurgansizlar. Bitta narsa olib kelmaganlar kishilar. Твоё счастье, что я ты сюда сегодня не пришёл. Tushunarli. Вообще, сені, мен бас вазир орынбасарыға айтамын, с тобой надо уже прощаться, потому что ты аяғың жерден үзілген, на инсафсан. Ko'rdingizmi, mana men sizga hamma gapni, qaysi gapda noto'g'ri gap gapirdim? Hamma sohani. Hammasi. Siz kompleks rahbari qaysi sohani uddaburon qildingiz? Qaysi yuribsiz qo'day? Men bosh vazir bironta sohani pichoqlayotgan sohani bir namuna qilib ko'rsatamayman. Men qiynagan odamni juda yaxshi bilaman. O'zini qiynab bo'lmasa, men u odamni qo'lda ko'tarishga roziman. Ana tomoshabin bo'lib o'tirgan odam bilan men hech qachon ishlamayman. Ana shuni biling. Hammamiz vaziyatni yomon deymiz. Faqat yomon deyishga bilasiz. A yomon bo'yicha kim qilib yaxshi qilish kerak? Kim yaxshi qiladi? Sizlar yaxshi qilishlaringiz kerak, men yaxshi qilishim kerak. Shuning uchun men bugun yiqqanim mana sizlarga salgina mana shu nima deydi, dunyo qarashlaringizni o'zgartirish emas, umuman nima uchun shunda 32 millionda shunda 3-4 ta bosh vazir o'rinbosarlari bor? Nima uchun? Aravani tortish uchun, kabinetda o'tirish uchun emas. Balam parvoz rapor berish uchun emas. Men birontalaringiz profilingizni o'qisam yiroqdaman. Kerak bo'lsa o'zim o'rganib olaman joyiga borib. Menga natija kerak.